Bu ro'za tutadi, namoz o'qimaydi deydi. Birodar, sizchi? Siz namoz ham o'qimaysiz, ro'za ham tutmaysiz. Sizdan darajasi baland buni. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Har qanaqangi savollar, siz yoki noto'g'ri o'ylovlarga bormang. Bugun imkoniyatingiz yetsa, ro'zani tuting, namozni o'qing, taqvo qiling, yaxshilikda ildam bo'ling. Alloh taolo sizni peshqadamlardan qilsin. Tarovehga qatnashing. Alloh taolo sizga yaxshilik bersin. Chunki Alloh taoloni kalomi Qur'on, biling, bir joyga manfaat beradi u. Alloh taolo Qur'onni shifo dedi. Buni eshityapmiz. Shifo. Qayerga shifo? Qulog'imizga shifodir, ko'zimizga shifodir. Tik turyapmiz. Alloh buni fazl o'laroq yaratdi. Alloh taolo bandaga foydasiz bo'lganda namozni, ro'zani, zakotni, ibodatni, taqvoni Alloh taolo bizga buyurmasdi.